Assalomu alaykum, Guliston Cityning подписчик lari. Mana bugun Gulistonimizda bir necha kundan beri o'yin bo'lib yotir. Shuni qo'ldan kelgancha съёмка qilib boryapmiz. Shuni ko'plar mendan so'radi. Birinchi joyga nima bo'ldi, ikkinchi joyga nima bo'ldi deb turib so'radi. Shuni подробно bir video qilib jo'rtayin dedim. Buni organizatori Ulug'bek aynadan so'raylik. Shu o'yinning organizatori mana Ulug'bek ayna. Assalomu alaykum, yana bir marta. Haligi bachalar so'rayapti-da, birinchi joyga nima bor, ikkinchi joyga bor, yana necha komanda bor deydi. Shularni bir aytib bersangiz. Komandalarga kelsak, 32 ta komanda. O'yin весь Gulistonimizning o'yini. Hamma qishloqlar bu yerga hissa qo'shib, pul shuni организовать qilib shu o'yinni Birinchi joyga 20 ming somon qo'yganmiz. Ikkinchi joyga 8 ming, uchinchi joyga 4 ming so'm. Yana prizlarimiz bor. Лучший o'yinchi deymi, shunday вратарь larga deb bo'ldi, aytilgan, zo'r. ularni Zo'r, yana zo'r. Gap yo'q. Zo'r. Komandalar nima desam bo'ladi? Komandalar zo'r o'ynayapti. Necha kundan keyin zo'r ketyapti o'yin. Hammasi честный, biron haligisi yo'q. Ay, 45 minutdan 45 minut, 30 uzoq minut. Uzoqdan endi дух i jetganlar kelyapti. Ha, lekin zo'r o'yin ketyapti. Naqd bunaqa to'lib odam bo'lib ketadi. Ha, yana unisini ham ko'rsatamiz. Buna o'yin ham boshlanish jarayonida, короче, bu tarafni ko'rsat. 56-maktab. Guliston 56. Bunaqa yangi yer. Bu taraf. Yangi yer Xuroson. Ikki tarafga ham omad tilaymiz. Gazini bosinglar. Baqa o'zing bir bola qil. Turpan. Harakat qilamiz. Qaytar, qaytar. Qo'yma endi! Qo'yma! Svet! Svet! Omad ketdi! Omad давай. 12 seniki. Gol, gol, gol. Guliston 3. Yangi yer Xuroson 2. Yenim zo'r tepdi aslida. Yangi yer Xuroson bitta zaman bo'ldi. Ikkinchi zaman. Ikkinchimi, uchinchi zamanda. Oy, oy, oy. Kir kir endi. Gol. Muhammad senlar! Muhammad senlar! Muhammad senlar! Hadi yana to'xtat! Qara qara turma. Muhammad! Muhammad qo'yma! Qo'yma! Uncha qochish kerak qani. Muhammad gel! Muhammad qo'yma! Haylar rastga kes! Muhammad haylar! Muhammad haylar! Odam Yani Huzret yet. Tamam diyor. Huzret tamamını. Göresen arasan şunu. Abdest Huzret. Yap. Bak böyle. Mana balachiklar. Bas Huzret. Bas yani. Muhammed Selam. Muhammed Selam. Huzret bak böyle. Ya yok bana bana. Haqiqiy balachiklar. Para verin. Balachiklar. Ko'p kishi bor ekan. Oy oy oy. Nusret Selam. Ne yapıyor? Ya Mehmet yemeyin bak. Ne? Alada. Verme orada. Ne yapıyor? Ya ben çekeme kenarlı. Ya gömer, kemer çekerek mi? Ya gel, sabır, beraber gel. O'zimizda to'liq aytmaydi qani. Yegem kelever, ma çekkeme kelever. Ma çekkeme kelever yegem. Ruka, ruka. Ruka Tepe, Guliston, Xurosonga. Bir o'yinchi chiqdi. Xurosondan bir o'yinchi chiqdi. Boshqa kirmaydi. Ay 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 ay. Yeah. Es. What? Buna aynalar o'yin ham tamom bo'ldi. Guliston 56-maktabdan Xuroson tamom bo'ldi. Guliston 4, Xuroson 2. Aynalar Guliston City'ning podpischiklaridan biri 3 narsani so'rayman. Birinchisi like, ikkinchisi podelitsa, uchinchisi kommentariya. Fikrlaringizni yozinglar. Fikrlaringiz qiziq bizga. Kamchilik bo'lsa, uzr.